Assalomu alaykum, hurmatli O'zbek kanalining obunachilari va mehmonlari. Xush kelibsizlar ushbu videoga va sizlar bilan men ismim Razbek. Ushbu videoda men sizlarga Isuzu samosvallar narxini ko'rsataman. Ushbu videoda yangisi ham bor, variantga ham bor, kreditga ham bor. Hammasini marhamat qilib tomosha qilishlaringiz mumkin. Sizlar bilan bo'lsam, ismim Razbek. Agarda sizga birorta texnika yoki mashina narxi kerak bo'lsa, shundaygina kommentariyada yozib qoldiring va keyingi videoda men siz so'ragan texnika yoki mashina narxini chiqarishga harakat qilaman. Hozir bo'lsa, O'zbekistondan Isuzu samosvallar narxi. Marhamat qilib tomosha qilinglar. Mana birinchi samosval Isuzu 2019-yil ishlab chiqarilgan oktyabr oyida narxi 500 million so'm, telefon nomerlar 97lik 320 2700, zavodskoy gaz o'rnatilgan, probegi yozilmagan chunki 100 ming kilometrdan kam yurgan ushbu Isuzu pul kerakli uchun sotilibdi. Keyingi Isuzu ham срочно sotilibdi. 2020-yil narxi 40 ming dollar. Bu ham pul kerak, shu uchun срочно sotilibdi. Telefon nomerlar 93lik 992 49 99. Mana keyingi Isuzu 2008-yil ishlab chiqarilgan 23 ming dollar narxi. Telefon nomerlar 97lik 304 44 55. Holati yaxshi, xarajati yo'q. Gaz o'rnatilgan albatta. 500 ming kilometrdan ziyod yurgan. Holati yaxshi. Nahadu. Keyingi Isuzu absolyutni yap-yangi, narxi 408 million so'm. Telefon nomerlar 99lik 883 10-04. Avtosalondan sotuvga qo'yilgan. Ushbu Isuzu kreditga ham beriladi albatta. Telefon qilib hammasini so'rashlaringiz mumkin albatta. Avtosalondan yap yangi sarafan pech. Keyingi Isuzu 10 tonnalik, narxi 1 milliard 173 million so'm. Telefon nomerlar 99lik 883 10-04. Absolyutni yangi bu ham, avtosalondan sotuvga qo'yilgan. Probeg 0, salafan pech ketirib berishadi sizga. Qaysi biridan kerak bo'lsa, telefon qilib aytaveringlar. Mana keyingi Isuzu ham absolyutni yap yangi, narxi 590 million so'm. Telefon nomerlar 97lik 703 17 11. Holati yaxshi albatta. Ushbu Isuzular adashmasam 7 tonnalik, normal mashin 590 million so'mga. Keyingi Isuzu 5 tonnalik, narxi 23300 dollar, telefon nomerlar 90lik 710 32 32. Holati yaxshi albatta. Yap yangi desak ham bo'ladi. Keyingi Isuzu ham salondan sotuvga qo'yilgan, narxi 527 million so'm, konditsioner o'rnatilgan ushbu Isuzuda, telefon nomerlar 99lik 883 10-04, absolyutni yap yangi, avtosalondan sotuvga qo'yilgan. Obunachilari va mehmonlari, ushbu videoni oxirigacha ko'rdingizlar. Agarda ushbu video sizlarga yoqqansa, bittagan alangali like bilan panjashka qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Sizlar bilan bo'lsaman, ismim Razbek. Xayr, ko'rishguncha. Axta, agarda siz O'znar kanalining mehmoni bo'lsangiz, shundaygina pastga tushib, O'znar kanalining obunachisi bo'lishingizni so'rab qolardim. Panjashkalaringiz uchun kattakon rahmat. Xayr, ko'rishguncha.